Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz tinglovchi. Hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'g'il o'qishga kirgach, uni tashlab ketgan amaldor otasini izlab boribdi. O'g'lim, taqdir ekan. Senga vaqtida yordam bera olmadim. Bir necha marta borganman, lekin onang meni yordamimni olmagan. Senga bu haqida aytmagan bo'lsa kerak. Jo'raboyni 3 yoshidan boqib olgan o'g'lini haqiqiy otasi avrab olib ketadi. Ko'nglini pul boylik bilan avrab yo'ldan uradi. Nokas, nonkur farzand zumda otasi yoniga ketib qoldi. Hayhotdek hovli. Bir borib ko'rgan o'g'lim, na qasr deysan. Seni huquqshunoslik institutiga joylayman. Kelajakda quruvchi emas, yurist, prokuror bo'lasan. Qoni boshqa o'gay ota haqiqiy otang emas. O'z otang qo'lida yashaysan endi. Onang nima degan senga bilmayman-ku, men seni tashlab ketganim yo'q. Onang o'zi seni olib meni tashlab ketgan deb yigitni chalg'itadi. Shundan so'ng otasi tez-tez kelaverib uni olib ketdi. Boqib olgan otasini non tuziga tupurib ketdi. Ota bola kengashgach dada boy o'qishni tashladi. Tanish bilish va pulni kuchi bilan institutga joyladi. Bundan xabar topgan Jo'raboy juda xafa bo'ldi. Ha, burungular yetim qo'zi asrasang, og'zi burning moy bo'lar. Yetim bola asrasang, og'zi burning qon bo'lar deb bekorga aytishmagan ekan. Sen nonkur itvachcha menga xiyonat qilding. Tuzum ursun seni. Bugundan boshlab uyimga qadam bosma. Seni xudoga topshirdim deb arazlab ketdi. Uyga kelib xotiniga eshitganlari to'g'ri ekanligini va bo'lib o'tgan voqealarni aytib berdi. Nima ham qilardim? O'g'lim otasi bilan uchrashganini menga aytmagan. Men siz bilan 16 yildan beri yashab kelyapman. O'g'lim otasini desa o'zi biladi. Lekin sizni men tashlab ketmayman. Agar o'zingiz meni ket deb quvib yubormasangiz bo'ldi dedi. Jo'raboy oh ko'ngil, mehribon ayoliga mehr bilan qarab taqdiriga tan bergan bo'ldi. Hamayli. Endi ikkimizdan o'zga, bir-birimizga g'amdosh inson yo'q bu dunyoda. Ilohim seni mendan ajratmasin, Xudoyim. Boringa shukr. Yaxshiyam sen borsan. Bularni barini To'raboy ham bilardi. 4 oy ilgari kelib ketganida ham akasini sog'lig'i yaxshi emas edi. Jo'raboy saraton xastaligi bilan og'rigani ma'lum bo'lganidan keyin juda g'amgin bo'lib qoldi. Ahvoli kun sayin yomonlashardi. U bolaligi o'tgan qadirdon hovliga kirib, akasini ahvolini ko'rgach, yurak bag'ri zirqirab titrab ketdi. Ertasi kuni akasi To'raboyga "Uka, meni ahvolimni ko'rib turibsan. Ko'zimni ochiqligida uylaringni sotib, hovli joyimga egalik qilgan. Ota-bobomiz o'tgan uyga sen ko'chib kelmasang, chirog'imiz yoqilmay qoladi. Uyga yettiyot begonalar kirishi mumkin emas. Yaxshiyam sen qondosh ukam bor ekansan. Chunki men hayotdan ko'z yumsam, hamma mol mulk xotinimga qoladi. Uni bag'ri butun. Men ketsam, o'g'li kelishi mumkin. Shu sababdan bir haftada ko'chingni ko'tarib kel. Har qalay, seni o'g'ling bor. Avlodimiz davomchisi bo'ladi. Chirog'imizni yoqadi. U boshqa gapira olmay, charchab jimib qoldi. Mayli aka. Bir haftada ko'chib kelaman dedi. Bunga javoban To'raboy ko'ziga yosh olib. Ertasi kuni uyiga kelganida dadaboy deraza panjarasini qayirib chiqib ketmoqchi bo'lib to'polon qilayotgan edi. Uni ko'zlari qizarib ketgan. Yana dorini xumori tutib qaltirar, a'zoi badani qaqshab og'riyotgani bilinardi. Dadajon, oching, chiqarib yuboring, o'lib qolaman. Yana bir marta o'shandan qabul qilay, keyin hech qachon bu yo'lga kirmayman deb zorlanardi.
To'raboy ketishidan oldin yo'lda doktor o'rtog'i bilan gaplashgan. U 1-2 kun ichida xuddi hozirgiday holga tushishini oldindan aytgan. Bog'lab bo'lsa ham yana 2-3 kunni tinimsiz kurashib, davolab o'tkazsak, keyin yengillashib qoladi degandi. To'raboy shuni eslab o'g'lini chalg'itgan bo'ldi. O'g'lim, sen aytgan narsani hozir olib kelishadi. Ozgina sabr qilgin, hammasi yaxshi bo'ladi. Dadaboy bo'lsa ilonday to'lg'anib tipirchilab, jon achchig'ida tishlarini g'ichirlatib, devor va eshiklarni, derazalarni tepardi. Oynalar chil-chil singan, ammo chiqib ketishga baquvvat panjaralar xalaqit berardi. Abduhamid doktor yetib kelgach, ikki kishilashib tutib yana bog'lab tashlashdi. Quturgan buqaday bo'kirib yotgan dadaboyni otasi 1-2 marta qayish bilan jonini og'ritib urdi. Abduhamid avvaldan tayyor dorilar bilan ukol qildi. Dadaboy biroz tipirchilab keyin uxlab qoldi. O'lib qolmaydimi? Xavotirlanib so'radi To'raboy. Yo'q, o'lmaydi. Bir necha soat uxlaydi. Biroq uyg'ongach yana qiynalib o'zini har tomonga otadi. Ungacha o'zim kelib kechasi bilan bo'lsa ham qarab chiqaman. Shunday qilib 2-3 kunni o'tkazsak, qiyinchilikdan o'tib oladi. Keyin davolashimiz ham o'z samarasini beradi. Sekin asta biror haftadan keyin yengillashib qoladi. Qarabsizki, bir oylarda giyohvandlik balosidan qutulib oladi. To'raboy uylarini sotib O'ra tepaga ketmoqchi ekanligini ma'lum qildi. 1-2 kunda uylariga xaridor kela boshladi. Oradan 1 hafta o'tdi, lekin hali ham dadaboy bosilmadi. 10 kundan keyin u xiyol o'zini bosib oldi. Shungacha To'raboy uyini sotib, hamma narsalarini ko'chishga taxt qilib qo'ydi. Azobli 2 hafta o'tib, o'g'li ancha o'ziga keldi. Uni oz bo'lsa-da o'zgarib, bosiq bo'lib qolganini ko'rgan To'raboy qudalarini, qo'ni-qo'shni yoru birodarlarini choyga chaqirdi. Ertasi kuni xayr xushlashib, ikki mashinada yuklarini ortib jo'nab ketishdi. Bular borib joylashgandan keyin To'raboy bandalik qildi. Dadaboy marakalarga o'zi bosh-qosh bo'lib turdi. Uylarini yon qo'shnilarga sotishgan. Pulini yarimini 5-6 oydan keyin beramiz deyishgandi. To'raboyni marakalarga bularni puli ketmadi. O'limligimga deb o'zi yig'ib qo'ygan pullari bemalol yetdi. Endi 9 oyni o'tkazib yilini qilamiz deb qo'yishdi. To'raboyni marakalari o'tgach uni bevasi zohida. Bu yerda biror tanakorim bo'lmasa endi ketaman dedi. Bu yerdan ketaman. Biror tanakorim bo'lmasa dedi Zohida marhum To'raboyni ayoli. Yo'q, sizga ruxsat bermaymiz. Siz hammamizga bir qaynonadek bosh bo'lasiz. Uyni to'g'ri sizniki deyishdi Noroy va qaynonasi. Agar qol desanglar qolaman deb xursindi ayol. Dadaboy ham sog'ayib Noroy kelin bilan ahil yashay boshladi. To'raboyni yil marakasi yaqinlashganda uyni pulini olib kelamiz deb ota-onasi Qo'qonga jo'nashdi. Kun issiq bo'lgani uchun ham yo'lda duch kelgan yuk mashinasini ustiga chiqib olishdi. Mashinada odam tashishga moslab taxtadan o'rindiqlar qilingandi. Yo'lda daryodan o'tayotib haydovchi uxlab qoldimi yoki texnik nosozlikdanmi, burilishda mashina qirg'oqdagi qalin betonga urilib, ustidagi 5-6 yo'lovchi bilan suvga ag'darilib ketdi. Ulardan 2 yoshrog'i suzib chiqishga ulgurdi. 4-tasi esa keksaligi va suzishni yaxshi bilmaganligi uchun cho'kib ketdi. Dadaboy ota-onasini 1 haftada kutib, 2-chi haftani o'tkazdi. Avvaliga o'rganib qolgan joylarda mehmon bo'lib yurishgandir deb parvo qilmadi. Xudoyiga bir necha kun qolganda xavotirlanib yo'lga chiqdi. Qo'qonga kelmaganliklarini bilib izlashga tushdi. Militsiyadan yo'ldagi fojiyani, 4 kishini cho'kib ketganini bildi. Ma'lum bo'lishicha ularning murdasini topishgach, 2-tasini qarindoshlari tanib olib ketishgan. 2-tasini esa yonida hech bir hujjati bo'lmaganidan 12 kun maxsus joyda saqlashibdi.
3 gün burun janoza o'qitib, shu yaqin joydagi qabristonga dafn etishgan ekan. Suratga qarab, ikkita murdani ham tanib, o'zini yo'qotib qo'ya yozdi. Dadaboy qabristonga borib, tuproqni quchib, "Otajon, onajon, sizlarga ko'p azob bergandim. Endi kuningizga yarayman" degan paytimda hatto sizlarni so'nggi yo'lga kuzatish ham nasib etmadi. "Kechiringlar" deb zor-zor yig'ladi. Nachora. Bandasi har qanday azob u qayg'uga bardosh beradi. Amaksini xudoyisiga ota-onasini ma'rakalarini qo'shib o'tkazdi. Ularni fojiyasidan xabar topgan Qo'qondagi uylarini sotib olganlar, qolgan pulni olib Fotihaga kelib ketishdi. To'raboyni Qo'qondagi uyi juda katta pulga sotilgandi. Ikki xo'jalik uchun hujjatlashtirilib baland qilib solingan imoratlar Qo'qonning eng ko'zga ko'ringan uy hovlilaridan biri edi. Pulni hammasi dadaboyga qolgach, shu yerdan orttirgan juralari bilan sekin-asta yana avvalgi holiga qayta boshladi. Uni puli ko'pligini bilgan qimorbozlar qo'ltig'iga kirib davrasiga tortishardi. Endi uni tergaydigan kishisi yo'q edi. O'zi xon ko'lankasi maydon. U uydagi puldan ko'tarib chiqib ketar, yutqazib qo'ygan kunlari ichib chekib uydagi ayollarga kun bermasdi. Ba'zan katta yutuq bilan qaytar, shunda olib kelganlarini noroyni qo'liga berib, "Ko'rib qo'y meni kimligimni" deb maqtanardi. Keyingi safar olib ketgan pullarini yutqazganda xotiniga, "Sen shukr qilib nolimay yashayver. Siddiqni xotiniga o'xshab, seni qimorga yutqazib yuborsam nima qilarding" deb yubordi. Uni gaplariga tushunmay, "Nima? Xotinlarni ham o'yinga qo'yishadimi?" deb so'raganida Zohida Noroyga jim ishorasini qildi. Dadaboy esa, "Ey tovuq miya xotin, ularni ichida uylarini tikib yuboruvchilar topiladi" dedi. Dadaboy qimor o'ynagani ketgan kuni ertasiga kechgacha dong qotib uxladi. Shu kuni Zohida Noroyga ko'p narsalarni gapirib berdi. "Rahmatli erim, amakingizni o'tmishini bilasizmi?" sirli ohangda so'radi Zohida. Noroy yo'q ishorasini qilgach, eshitganini birma-bir so'zlab berdi. "Ey qizim, nimasini aytay bularni? Hammasi urug' avlodi bilan qimorvoz o'tgan ekan. Men qo'limda o'g'lim bilan shu odamga turmushga chiqqanimda bu kishi 50 yoshdan o'tgan edi. Avvaliga men bilmasdim. Shu uyga keldim-u, keyin qo'shnilarimdan eshitdim. Urushdan oldin qahatchilik yillarda ham qimor o'ynashar ekan. O'shanda ichib, chekib o'tirib, hamma narsasini yutqazib, alam ustida xotinini ham tikib yuboribdi. Uni chiroyli ayoliga ko'z tikib yurganlardan biri uni yutib olibdi. Shundan keyin u yana uylanibdi. Uni qimorbozligidan xabarsiz ayol barmoq tishlab qolibdi. Qimorbozlarda bir odat bor. Aytaylik, bittasi ayolini yutqazib qo'ydi. Shunda yutib olgan odam ularni uyiga xotinini olib ketgani keladi. Agar ayolni qiblaga qarab joynamoz ustida qo'lini duoga ochib o'tirgan holda ko'rsa, olib keta olmaydi. Boshqa har qanday holatda ham olib ketar ekan. "Ey, nimaga jim turaverishgan? Militsiyaga aytsa bo'lmasmidi?" gapni bo'ldi Noroy. "Qizim, ilohim bu savdolar seni boshingga tushmasin. Agar yutqazib qo'ysa-yu, ayolmi yoki erkakmi, birortasi organga xabar bersa, qimorbozlar ularni bitta-bitta so'yib tashlashadi. Qimorbozlarni puli ham, organda tanishlari ham bor. Voy, buncha qo'rqinchli, yuragim chiqib ketay deyapti" dedi Noroy yoqasiga tuf-tuflab. "Avval gapimni oxirigacha eshit. Shunday qilib, Jo'raboy amakingni bu ayoli eri o'yinga ketgan vaqtda jon hovuchlab qiblaga qarab o'tiravergan. Ajrashib ketay desa qahatchilik. Har qalay boshqalarga qaraganda qorni to'q yashagan.
Shunday paytda urush boshlanib, amakingiz urushga ketibdi. Jonidan to'ygan ayol noma'lum tomonga bosh olib chiqib ketgan. Urush tugagach, u kishi qaytib kelib menga uylandi. U befarzand edi. Men tushganimdan keyin ham yana qimor o'yinini davom ettirdi. Bir kuni men darvozani quliflab, endigina yotgan edim, devordan ikki kishi oshib tushganini sezib qoldim. Ular to uyga kirib kelgungacha rumolimni o'rab joynamoz ustiga o'tirib oldim. Kelganlar meni holatimni ko'rib chiqib ketishdi. Xudoyim meni bir asradi. Ertasi kuni xo'jayinim uyqudan turgach, men ajrashib ketaman deb turib oldim. Bu vaqtda uni yoshi o'tib, sog'lig'i ham bir muncha yomon edi. Ayniqsa o'g'limni o'zi mehr qo'yib o'stirgan edi. U siqilsa uni erkalab ovunardi. Unga o'z o'g'liday mehribon edi. O'sha kunlar xo'jayinim meni ketmasin deb bir necha oy qumor o'ynagani bormadi. U bir kuni g'alati gap aytdi. Aytishicha o'sha kuni qumorda bir qizni yutib olgan sherigi o'kirib yig'lab, istagan narsangni ol. Bir martlik qil, qizimga teginma deb yalinibdi. Shunda u qizingni nima qilardim? Ikki xonali uy qurishga yetadigan pul bersang roziman dedi. Yutqazgan kishi ikki kunda shuncha pulni keltirib berdi. Ana shunaqa gaplar. Yaxshiyamki sen o'z vaqtida meni qaytarib olding. Bo'lmasa bor mol u dunyoyim ham sovrilib ketardi dedi amakingiz. Dadaboy ham xuddi amakisiga o'xshab qimorga o'ch bo'ldi. Axir bahir bo'lsin deb so'zini tugatdi Zohida opa. Bir kuni Noroy Shirin uyquda yotganida kimdir kuchli zarb bilan eshikni tepdi. Eshikni zulfi chiqib ketdi. Uyga ikki kishi bostirib kirib keldi. Noroy o'zini o'nglab ololmay, boshi aralash bir nima bilandir o'rab, chirmab tashlashdi. Zo'r bazo'r nafas olayotgan ayol boshiga qanday savdo tushganini sezdi. U biror soatlardan keyin o'zini bezatilgan katta uyda ko'rdi. Bu vaqtda u 22 yoshda edi. Juda ko'rkam ayol edi. Uni yutib olgan kishi uni yashirish uchun islovatxona xo'jayiniga katta pulga sotishdi. U yerda Noroyni qo'shmachi ayollar yuvintirib, kiyintirib, boyvachchalarga qo'sha boshladi. U qarshilik qilganda bir uyga qamashib, gavdalik qora odam yonidan yaltirab turgan pichog'ini chiqardi. So'yib tashlaydi deb qo'rqdi Noroy. Tavba qildi. Endi aytganlaringni qilaman deb yolvardi. U ko'nglida baribir bir kuni qochib ketaman deb o'ylardi. Uni husni, yoshligini ko'rgan erkaklar borki, bor boyligini Noroyni oyog'i ostiga sochardi. Pullarini ayashmasdi. Noroyni orqasidan mumay daromadga ega bo'lishib, unga yaxshi muomalada bo'lishardi. Bir kuni kechki payt hali uxlashga ulgurmagan Noroy qarshi tomondagi uyga kimnidir o'rab kirishganini ko'rdi. Ikkinchi qism tugadi. Davomi bor. Muallif Halima Malikova. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.